Hozirgi aytadigan she'rimiz musofir yurtda yurgan do'stlarimiz nomidan onajonlarimizga bag'ishlanadi. Musofir yurtlarda yuribman deb holimni so'ramas hech bir tirik jon, kimga ham kerakman sizdan da bo'lak, sizni sog'indim, sog'indim onajon. Endi yetayapman qadringiz bilib, sizga ko'p ozorlar beribman kulib, sizdan da mehribon ko'rmadim yurib, sizni juda sog'indim, sog'indim onajon. Kun sovuq ko'chada men esa yolg'iz, vatandan yiroqda, sizdan yiroqda qaytishni istayman, lekin ilojim yo'q. Sizni sog'indim, sog'indim onajon. Sizga xat yozayapman, ko'zim to'la yosh, bir kuni qaytaman chiqmasdan quyosh. Qani edi ko'ksingizga qo'ysam edim bosh, sizni sog'indim. Baxtimizga doimo sog' omon bo'lsin.